O'rtoqlar, assalomu alaykum. Mana Gentrani ahvoli. Har safar aytyapman sizlarga, Gentrani ahvoli mana. Gentrani ahvoli mana. Bu yerda ham ichi mana полный to'la. Mana доставка lar, ular ham доставка lar. Hozir shu holatga endi qarab turinglarda. Mana uni qaranglar endi. Paypoqlar mana qoplangan. Hozir do'konlarimizda bitta ikkita do'konda mana pastillarimizdan kamayib qolibdi. Bular chiqarmasa bo'lmaydi endi. Ha, bu siz savdo pastlaydi. Mana paypoqlar, одеял lar 100 mingga tushgan скидка одеял lar do'konlarga ham ketyapti. Xo'p, Qarshidagi do'konga, Jizzaxdagi, Sirdaryodagi. Jizzaxda yo'q do'konimiz, uzr, Sirdaryo. Azizlar, charchamanglar, заказ beringlar. O'sha mana 3900 so'mlik original qalin paypoqlar maza qilib foydalanib olasizlar. Biz hozir mana men endi hozir katta o'tiraman, qanaqa qilib mashina minib ketaman. Mana u rul, mana u yuk. Alloh, endi hozir ikkita qopni tepaga solib yuborsak, Gentrani endi shunaqa qilib minyapmiz. Azizlar, Farhodlar, Jamshidlar, Nargizlar, дорогие друзья barchaga.